Assalomu alaykum, futbol xlashmantari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Dybala super transferga tayyorlanmoqda. U Turindan ketadi. Argentinalik hujumchi Paulo Dybala Juventus rahbariyati bilan yangi shartnoma borasida bir necha oydan beri kelisha olmayapti va klubdagi vaziyatdan norozi ekanini ta'kidlamoqda. Ayni paytda hujumchi yangi jamoalar bilan muzokaraga tayyorgarlik qilmoqda. Xaridorlar ham mashg'ulik borasida Juventusdan qolishmaydi. Biri Real bo'lsa, ikkinchisi Manchester United. Har ikki klub ham yozgi transferlar vaqtida faollik ko'rsatishni rejalashtirgan. Ular olinadigan futbolchilar bilan yanvar oyida yo kelishib qo'ymoqchi. Dybala joriy mavsumda barcha turnirlarda 8 marta maydonga tushdi va bitta gol urdi. Klub rahbariyatidan yiliga 15 million euro maosh talab qilayotgan Dybala asosiy tarkibdagi o'rnini Atletico'dan ijaraga olingan Alvaro Morataga boy berib qo'ygan. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. La Liga Barcelona Osasunani yirik hisobda mag'lub etib, 7-chi o'ringa chiqib oldi. La Liga 11-chi doirasida Barcelona o'z maydonida Osasunani qabul qildi. Uchrashuvda Braithwaite, Griezmann, Coutinho va Messi tomonidan kiritilgan gollar Kataloniya klubiga yirik hisobdagi g'alabani taqdim etdi. 4-0. O'yinda 4-chi golga mualliflik qilgan Messi o'z golini yaqinda vafot etgan Maradonaning xotirasiga bag'ishladi. Ushbu g'alabadan keyin ochkolar sonini 14 ga yetkazib olgan Kuman shogirdlari 7-chi o'ringa ko'tarilib olishdi. Osasuna esa 11 ochko bilan 15-chi o'rinda qoldi. Kuman Barsaning mag'lubiyatga uchrashiga boshqa haqqi yo'q. Barcelona bosh murabbiy Ronald Kuman Ispaniya chempionatining 11-chi turda bo'lib o'tgan Osasunaga qarshi o'yin borasida o'z fikrini bildirib o'tdi. O'yin haqida: "Muhim g'alabaga erishdik, u bizga kerak edi. Yil oxirgacha 6 o'yinimiz qoldi va ularning barchasida g'alaba qozonib chempionatda ko'tarilishni istaymiz. Bugun ko'p vaziyat yaratdik va ulardan foydalandik. Xursandman." La Ligadagi vaziyat haqida: "Vaziyat biz uchun murakkab, ochkolarimiz kam, yil oxiriga qadar qiyin taqvim kutib turibdi. Endi mag'lub bo'lishga haqqimiz yo'q. Realning kechagi mag'lubiyati o'yin o'xshamasa, jamoa qanday qiyin ahvolga tushib qolishini ko'rsatib berdi. Atletico esa kuchli, mavsum uzun, hamma narsa ro'y berishi mumkin. Griezmann haqida: "Bugun u juda yaxshi o'yin namoyish etdi. U bizga kerakli o'yinchi. U kurashmoqda, ishlamoqda va samarali harakat qilmoqda. Griezmann o'zgarmadi, u hamisha bor kuchi bilan o'ynaydi. Bugungi gol unga ishonch bag'ishlaydi." O'z golini Maradonaga bag'ishlagan Messi haqida: "Leo bunga tayyorgarlik ko'rganini bilmagandim, lekin undan bunday narsani kutish mumkin edi. Ajoyib xatti-harakat, ta'sirli vaziyat," dedi Kuman. Dar haqiqat kecha Messi kiritgan golini Maradonaga bag'ishladi. Kataloniyaning Barcelona klubi hujumchisi Lionel Messi La Liganing 11-chi turdorasida Osasuna darvozasiga gol kiritdi. 33 yoshli argentinalik futbolchi ushbu o'yinda kiritgan golini 25 noyabr kuni vafot etgan Diego Maradonaga bag'ishladi. Messi gol kiritgandan keyin Barcelona libosini yechdi va Newell's Old Boys klubining 10-chi raqami tushirilgan futbolkani kiydi. Messi Newell's Old Boys'ning yoshlar jamoasida o'ynagan. Maradona esa ushbu jamoaning asosiy jamoasida 1993-yil o'ynagan. Lautaro Martinez Ronaldo'ning agentiga murojaat qildi. Inter forward Lautaro Martinez yozgi transfer onasi vaqtida Milanliklar tarkibini tark etmoqchi deya xabar bermoqda Marca. Manbaga ko'ra, argentinalik hujumchi yangi klub izlash masalasida mashhur agent Jorge Mendeshga murojaat qilgan. Futbolchining agentlari Beto Yako va Ronald Sarate mijozi bilan ishlashda davom etadi. Ammo uning Interdan ketish ishlarini Mendes hal qiladi. Lautaro pandemiya sharoitida portugaliyalik tajribali agent katta transferlarni amalga oshira olishiga ishonmoqda. Martinez Nerazzurrilarni tark etib oldiga katta maqsadlarni qo'ya oladigan klubga o'tishni rejalashtirmoqda. Liverpool o'z yetakchisini saqlab qola oladimi? Liverpool yarim himoyasi Jorginho finalda mavsum oxirida yakunlanadigan shartnomasini uzaytirmasligini bildirgan edi. U yozda Niderlandiya terma jamoasi o'ziga ustozlik qilgan Ronald Koeman taklifini qabul qilib Barselonaga o'tib ketishni rejalashtirgan.
Liverpulliklar bosh murabbiy Yurgen Klopp esa mahoratli futbolchini saqlab qolish muhim ekanini ta'kidlamoqda. Agar u biz bilan qoladigan bo'lsa, men juda xursand bo'lardim. Uning o'yinidan to'liq qoniqyapman. U ko'p o'ynay boshlaganini hamma ko'rib turibdi. Hamkorligimiz yana davom etishiga umid qilaman, dedi Klopp. Di Mariya Neymar Mbappega qarshi chiqyapti. PSG hujumkor yarim himoyachi Angel Di Mariya bosh murabbiyning unga munosabatidan noroziligini bildirdi. Angelning fikricha murabbiylar shtabi Neymar va Kylian Mbappe undan yomon o'ynayotgan bo'lsa ham ularni hech qachon zaxiraga olishga botina olmaydi. Argentinalik futbolchi o'zi barcha turnirlarda 10 ta uchrashuv o'tkazib, shulardan 6-sasida maydonni erta tark etdi. 32 yoshli futbolchi aksariyat hollarda Neymar va Mbappe'dan yaxshi o'ynayotganiga qaramay zaxiraga olinayotganini adolatsizlik sifatida qabul qilyapti. Di Mariyaning klub bilan shartnomasi joriy mavsum oxirida yakunlanadi. Ko'pchilik uning jamoadan ketishini kutyapti. PSG rahbariyati esa unga yangi shartnoma taklif qilish bo'yicha ish boshlagan. Realning yana bir futbolchisi ketadi. Zindizdan asta-sekin tarkibni yangilab bormoqda. Joriy mavsum yakunlanishi bilan yana bir nechta futbolchi klubni tark etadi. Ketadiganlar orasida Nacho Fernandes ham bor. 30 yoshli himoyachiga hozirdan Napoli va Roma klublari jiddiy qiziqish bildirmoqda. Har ikki klub ispan futbolchisiga uzoq muddatli shartnoma va asosiy tarkibdan joy va'da qilmoqda. Nachoning qirollik klubi bilan shartnomasi 2022-yilning yozida yakuniga yetadi. Real tarbiyalanuvchisi hisoblangan futbolchi 10 yildan buyon klubga xizmat qilmoqda. Uning bugungi kundagi transfer summasi 10 million yevroga baholangan. Saloh nishonda. Turinning Juventus jamoasi Liverpool vingeri Muhammad Saloh bilan qiziqib qoldi. Ingliz nashrlarining ma'lum qilishicha, Turin klubi hujumchi uchun bo'lib-bo'lib 115 million yevro to'lab berishni rejalashtirgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Liverpool Kylian Mbappe'ni transferni amalga oshirish uchun kamida bitta vingerni transferga qo'yish haqida ma'lum qilingan edi. Barsa ishga kirishdi. Kataloniyaning Barcelona jamoasi Liverpool bilan tuzgan shartnomasi yozda yakunlanadi. Gap shundaki, Suarez va Coutinho'ning transferlaridan so'ng tomonlar o'rtadagi shartnoma narxi 99 milliondan kam bo'lmagan futbolchilarni sotib olish va sotishga kelishib olgan edi. Ushbu kelishuv yozda o'z kuchini yo'qotadi. Shunday ekan, Barcelona Sadio Mane borasida rasmiy taklifni yozda jo'natishi mumkin. Juventus Pogba bilan bo'ladigan bitimga Rabiot'ni qo'shishga tayyor. Juventus qishki transferlar oynasida MU yarim himoyachisi Paul Pogba'ni qo'shishga tayyor. Manchesterliklar bosh murabbiy Ole Gunnar Solskjaer Pogba'ni sotib, Rabiot'ni o'z tarkibiga qo'shib olishga umid qilmoqda. Eslatib o'tamiz, Rabiot uchun Arsenal va Everton klublari da'vogarlik qilmoqda. Fransiyalik Xabi Juventusga 2019-yilda erkin agent maqomida o'tgandi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video ham bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.